Pokistondagi mana bu tog'da 100 minglab Qur'on Karim nusxalari ko'milgan. Pokistonlik musulmonlar muqaddas kitobning eskirgan yoki titilib qolgan nusxalarini shunchaki tashlab yubora olmaslikka ishonadilar va ularni shu yerga keltirishadi. Mazkur loyihani Abdul Rashid Lehrining akasi 25 yil oldin boshlagan. Akam Qur'onni sevardi. Juda ko'p nusxalarini to'plar, ularni mutarda saqlardi. Keyin unga do'stlari qo'shilishdi va Allohning irodasi bilan ushbu ishlar boshlanib ketdi. Qur'on nusxalari bu yerga har kuni keltiriladi. Ishchilar ular orasidan saqlab qolish mumkin bo'lganlarini saralab olishadi. Ba'zi kitoblar mana bunga o'xshab biroz yirtilgan bo'ladi. Biz ularni tuzatib yana foydalanishga beramiz. Ammo bu kabi juda titilib ketganlarini ko'mamiz. Talabga qarab kitob ko'miladigan yer osti yo'llari tinimsiz qazilmoqda. Tog'u toshlarda bu og'ir mehnat. Biz uchun yer osti 60 metrlik joyni qazish 4-5 oy vaqt oladi. Ba'zi kunlar tosh ko'p bo'lsa, bor yo'g'i 15 santimetr joyni qazib olamiz xolos. Pokistonda eskirgan Qur'on nusxalarini tashlash o'ta nozik masala. Unga hurmatsizlik qilganlikda ayblanganlar qattiq jazolangan. Tog'dagi loyiha egalari esa muammoga yechim va'da qilishadi.